Bugungi videoda Nazarbek, ya'ni G'ayratjon Aminov bilan survival qilamiz. Qani bo'lmasam bo'ladi. Let's go Minecraftda. Vallahi uni ham поддержка qilamiz. Tushunadi. Uni ham obuna. Assalomu alaykum. Bolalar, sizlarga gap yo'q. Bir 6 kun ichida 12 ta obunachi bo'lib ketdik. Bu yaxshi. G'ayratjon Aminov. Так, bolalar. Video. Yo'q, hammaga assalomu alaykum, o'rtoqlar. Bugun Mana sanduqlarni ana narsalarim. Bilan esdan chiqmasin, o'rtoqlar. Kaktus, kaktus tegdi. Tohir yana. Mana bular, bularni aytsam, bular kulib olmanglar, chunki bular man esa bilmayman, zombilardan tushadigan narsa. O parkur, markur, O unasini. to. Kaktusim. Mana bu o'tgan videoda aytgan Zuhrani eski uyi. Ana hozir Keyin man uyim yerto'lasiga tushdi. Man hozir unida hozir Nazarbek, ya'ni kaktus deydi. kaktusimni oldingmi? Yo'q, nariroqdan topdim qochib. Bu yerga qo'yib. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Ol bularni, ol. Bu yoqqa kel. Ikkitami? Ikkitami? Bu yoqqa kel, man izimdan kelib. Kel, orqangdaman. Kelyapman. Yuri. Onasini jonga tegdi bu kaktuslar. Hozir. Hozir tur, tur. Nima man urasan? O'taman. Ketaman. Qo'yma sizlarga kaktusni. Bo'ldi, ketdik. Bo'pti, man ketdim. Ey, Man nima urasan? Man nima urasan sen? O, Sattor aka, jalla. Akam keldi, bolalar. Короче, bolalar, obuna bilan like bay qilib yuboringlar. Nazarbek ikkalamizga. Hozir akamiz kiradi. Ha, Tohir. Qayerga kiradi? Minecraftda. Kiradi. Oy, uchta odamni qotaru. Nima kiradi? San chiqib ketishing kerak bo'ladi. Uchta odamga вообще telefon qotadi. San his qilolmaysan. Nima deyapsan? Telefon. Telefon. Televizor dedinki. Xatolashib ketgan bo'lsam uzr. Hayajonlanib. Mani eng yaxshi ko'rgan akam uyga keldi bu. Kayf qilamiz. Yotib qolasizmi? Gapirmanglar, iltimos. Uyda Video olman. olamiz. Так, bolalar. Sizlardan like, uni u yoq bu yoq so'rab qolaman, chunki biza shu yilning oxirigacha 700 ta bo'lishimiz kerak. Mani aqlli obunachilar 12 ta bo'lib ketdi. Nazarbekni ham, ya'ni G'ayratjon Aminovni ham iltimos поддержка qilinglar. O'rtoqlar. U ham odam-ku, u ham youtuber. Mashhur bo'lib ketamiz hali. To'g'rimi? Ey, yema uni, go'shti harom. Oy, kallasini. Ololmaysan uni, bermaydi, ble. Tohir. Yo'q. Ketinga tiqib. Baba ketiga tiqib. Ket, Tohir ketiga tiqib. Men hozir ich-ichimdan qanaqaligim. Tohirchi, mana chuqurga tushamiz. Skelet. Qochmasang o'lasan. O, skelet urib yotibdi. Bu rostmi? Rost. Yo, qanday chiqib Tohir? Chiq, man bitta. Ana yo'l ochdim sani. Ketdik, ketdik. U Tohir emmi bolasi ekan. Yo'q aka. Unaqa. Ko'rdim, ko'rdim. Ko'rdim, ko'rdim, бля, ko'rdim. Bola ekan, seni kim tashlab ketdi? Hammaga xayr, bolalar, sizlar bilan G'ayratjon Aminov bilan Tohirbek Minecraft.